assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar sizlar bilan ushbu video darsligimizda biologiyaning bo'limlari bilan tanishib chiqamiz bizda biologiya fanining quyidagi bo'limlari mavjud biz hozir o'sha bo'limlarning har biri bilan tanishamiz botanika bo'limi botanika bo'limi o'simliklarni o'rganadigan bo'lim hisoblanadi ya'ni o'simliklarning tashqi tuzilishini ichki tuzilishini ularning yer yuzida tarqalishini ularning sistematikasini ya'ni ularni guruhlarga ajratish ularning hayotiy jarayonlarini va boshqa xususiyatlarini o'rganadigan bo'lim botanika bo'limi hisoblanadi botanika bo'limi ham o'z navbatida bir nechta bo'limlarga bo'linadi buni sizlar bilan oltinchi sinf darsligida de tanishib chiqamiz zoologiya zoologiya esa bu hayvonot dunyosini o'rganadigan bo'lim ya'ni hayvonlarning tashqi ichki tuzilishini ularning yer yuzi bo'ylab tarqalishini va hayvonlarning boshqa xususiyatlarini o'rganadigan bo'lim zoologiya bo'limi hisoblanadi zoologiya bilan to'liqroq yettinchi sinf darsligida de tanishib chiqamiz mikologiya mikologiya bu zamburug'larni o'rganadigan bo'lim hisoblanadi zamburug'larning barcha xususiyatlarini tuzilishini ularning hayotiy jarayonlarini boshqa organizmlar bilan munosabatini o'rganadigan bo'lim mikologiya bo'limi mikrobiologiya bu bakteriyalarni o'rganadigan bo'lim bizni atrofimizni o'rab turgan ko'zga ko'rinmaydigan bu mitti organizmlarni o'rganadigan bo'lim ya'ni mikrobiologiya bakteriyalarning xususiyatlarini ularning tuzilishlarini ularning turlarini o'rganadigan bo'lim sitologiya sitologiya esa bu hujayrani o'rganadigan bo'lim hisoblanadi hujayraning tuzilishini hujayralarning bir biriga o'xshashlik va farqli jihatlarini hujayraning tarkibiy qismlari hujayra organoidlarini hujayraning funksiyalarini o'rganadigan bo'lim esa sitologiyadir anatomiya anatomiya bu organizmlarning ichki tuzilishini o'rganadigan bo'lim anatomiya so'zi lotincha yorib ko'rish degan ma'noni bildiradi anatomiya o'simliklar anatomiyasi zoologiya hayvonlar anatomiyasi inson anatomiyasi shu Şun, shunday kabi guruhlari mavjud bo'ladi anatomiya demak a'zolarning ichki tuzilishini ularning joylashishini o'rganadigan bo'lim fiziologiya fiziologiya bu a'zo va organlarning ishlash faoliyatini o'rganadi masalan ushbu videoda tasvirlangan yurak yurak qanday ishlaydi yurakning tuzilishi qanday yurak bir kunda necha marta qisqaradi bu qisqarish muskullarida qanday sodir bo'ladi qanday qilib klapanlar ishlaydi mana shu xususiyatlarni o'rganadigan bo'lim faqat yurakning ishlashini emas boshqa a'zolarning ham xususan o'simliklar fiziologiyasi masalan o'simliklarda fotosintez qanday amalga oshadi suvni qanday bug'latadi va boshqa xususiyatlarini o'rganadigan ya'ni hayotiy jarayonlarni o'rganadigan bo'lim fiziologiyadir sistematika sistematika bu organizmlarni qon qarindoshligi ko'ra guruhlarga biriktirish va ularni sistematik guruhlarga ajratib chiqish bilan o'rganadigan bo'lim hisoblanadi hayvonlar sistematikasi o'simliklar sistematikasi bakteriyalar zamburug'lar viruslar demak mana shunday sistematikaning guruhlari mavjud bo'lib demak sistematika, sistematika fani bizda organizmlarni guruhlarga ajratish ishlari bilan shug'ullanadi genetika genetika bu organizmdagi irsiy belgilarning irsiylanish qonuniyatlarini belgilarning ota onadan avlodlarga uzatilish qonuniyatlarini o'rganadigan bo'lim ekologiya ekologiya bu tirik organizmlar va jonsiz tabiat o'rtasidagi munosabatni o'rganadi organizmlar yashab turgan muhitga nisbatan moslashuvchanligini va bu muhitning organizmlarga ta'sirini muhit va organizm o'rtasidagi munosabatlarni va bu munosabatning turlarini o'rganadigan bo'lim ekologiya bo'limi hisoblanadi bizda demak biologiyaning mana shunday bo'limlari mavjud e'tiboringiz uchun rahmat